Ey negatif, har xil gaplarni yozvermagin. Mana shu miltig'imni ham peshaningdan darcha ochib qo'yaman. Tushundingmi? Desam. Qo'pol tuyulishi mumkin-da negativchilarga. Hammaga assalomu alaykum, hurmatli obunachilar. Bugun bitta chiroyli uyni ko'rsatib beraman. Juda ham yaxshi planirovka, skvoznoy, razdelni xonalari, glukhoy xonalari yo'q. Lokatsiya Samarqand shahar vokzal hududi parkni oldida qurilgan yangi domlar bo'ladi. Uyimiz 6-etajda mansarda bo'lar ekan. Shinam, faizlik, istaralik xonadon. Videoni oxiriga tomosha qilamiz, hamma ma'lumotlarga ega bo'lamiz. Va like chan bosib qo'yish esdan chiqmasin. Ketdik. Hurmatli obunachilar, biz 6-etajdamiz. Demak, 6-etaj oxirgi etaj hisoblanadi, mansarda qismi. Mana podizlarimiz juda ham top-toza, ozoda. Mramorda podizlarimiz, patologlar plastik bo'lgan, devorlari kosmetik remontda. Uyimizdan kirish eshigi. Bu yerda yana kvartiralar bor, ularni ko'rsatib o'tirmayman. Xo'p. Kiraverish bo'ladi. Bismillahirrohmanirrohim. Bu yerda prixozhka qismini ko'ramiz. Xonalarimiz mana ko'rib turganingizdek, hammasi alohida joylashgan. Skvoznoy, hammasining alohida derazalari bor. Mana shu joyga bemalol bitta garderobni shkaf yasatishimiz mumkin. Xohlaganlar uchun devorlarimiz aboyda ayoq taglari laminat. Eşikler MDF'dan, hozir xonalar tuzuluşuna etib o'taman. Zal yoki detski, hozir kunda detski qilib foydalanishmoqda uy egalari, ota-onalar uchun yotoqxona, sanozil razilni bu yerda oshxona bo'ladi. Hozir oshxonadan boshlaymiz. Bugungi uyga kirib yashash kerak o'rtoqlar. Mana oshxona. Hamma ayollarimiz orzusidagi oshxonalardan biri, chunki juda ham yaxshi oshxona mebellari yasatilgan, fartuklari kafilda, suv, gaz, svet 24 soat bor. Mana suvi. Vokzalda muammo yo'q. Gaz plita vichkalari bor, ugalok qo'yilgan, o'tirib ovqatlanish sharoitlari bor bu yerda. Betovoy texnikalar olinar ekan, stiralka bu yerdan, xolodilnik va televizor olinadi. Xo'p, deraza oshxonaniki. Hovli tomonga qaragan, marhamat ko'rishingiz mumkin. Bu podes tomoni bo'lyapti domda. Agar ikkita dom nariga yursak, bizani domimiz ham bo'ladi shu yerda. Qo'shni bo'lmoqchi bo'lganlar bemalol kelishlaringiz mumkin. Uyimizning narxi shokolad narxi sotiladi. Hozir bitta sanuzilni ko'ramiz. Yuvinish xonasi alohida. Bu yerda vanna qo'yilgan, devorlarimiz kafilda patolog plastik. Suvini yoqib ko'rsataman yana bitta. Mana suvdan umuman muammo yo'q do'stlar. Oshxonani zimistetini bir almashtirib olish kerak ekan. Xo'p. Bu yerda yana bitta sanuzil bo'lyapti. Ota-onalar yotoqxonasini ko'ramiz bu tomondan. Marhamat. Mebellar olinar ekan, bular do'stlar sovg'a ekan, tashlab keta olmas ekan. Mansarda bu oxirgi etaj bo'ladi, lekin mansardamiz polnista utiplit qilingan, undan oldin loyshuvoq qilib, 3 qavat stiklovata tashlanib, keyin gipsokarton bilan mana shunday chiroyli qilib shaklga keltirilgan. Deraza ko'cha tomonga qaraydi, spalniniki, hamma xonamiz derazalik, ko'rib turganingizdek skvoznoy bo'ladi. Bu yerda televizor ham olinar ekan, do'stlar. Endi uyimizda zali bo'ladi bu aslida, lekin hozir kunda bu yerda bolalar yotoqxonasi qilib foydalanishmoqda. Pardalar ham qolar ekan. Betovoy texnika mebellar olinar ekan. Kuxna mebel samasa bo'y qoladi gaz plitasi bilan. E mana shu zal bo'lyapti. Gilam, zaldagi gilam olinadi. Qolgan gilamlar qolishi mumkin. Televizorlar ham olinar ekan. 75 metr kvadrat, 6 etajlik yangi dom, uyimiz 6-etajda, kadastr hujjatlari bor. 35 ming dollar pul so'ralyapti. Lift yo'q. Agar kimga qiziq bo'lsa, ekrandagi raqamlarga telefon qilamiz. Manzilimiz Samarqand shahar vokzal hududi, Muljal park. Shundoqqina parkni oldida joylashgan. Suv, gaz, svetlardan muammo bo'lmaydi. Videoga like bosamiz, fikr va takliflar kommentariyada. Videoni do'stlarimizga jo'natib qo'yamiz. Hammaga rahmat, sog' va salomat bo'ling.